O'zbek tergov sohasining tirik afsonasi. Alisher Ozodovich Sharafiddinov. Alisher Ozodovich Sharafiddinov faoliyatini Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida oddiy tergovchilikdan boshladi. Ichki ishlar idoralari safida uzoq yillik xizmati davomida tergovchilik maktabini yaratdi. Huquqshunoslik sohasida katta tajriba orttirdi. 1999-2008 yillarda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tergov bosh boshqarmasi boshlig'i, 2008-2013 yillarda O'zbekiston Respublikasi bosh prokurorining tergov bo'yicha o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritdi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasining magistraturasida soha sirlaridan saboq berib kelmoqda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yurist. Tergovchining sifatlari haqida gapirishdan oldin tergov o'zi nima degan savolga javob topsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi har qanaqangi jinoyat ishini tergov qilar ekan, tergovchi ish holatlarini har tomonlama to'la xolisona tekshirish yo'li bilangina haqiqatga erishishi lozim. Ish bo'yicha qabul qilgan har qaysi qarori haqiqiy holatlarga asoslangan bo'lishi kerak. Odil qaror bo'lishi kerak, adolatli qaror bo'lishi kerak va dalillar bilan mustahkamlangan bo'lishi kerak. Adolatli qaror haqida gap ketgandan keyin albatta tergovchini bir sifatlari, xarakterida ham shu jihatlari namoyon bo'lishi kerak. Ya'ni tergovchi shu adolatparvar, haqparvar bo'lishi kerak. Kechayotgan jarayonlarga to'g'ri baho bera olishi kerak. To'g'ri baho berish uchun albatta bilim kerak. Mantiqiy fikrlay olish kerak. Ish bo'yicha to'plangan bir katta hajmdagi ma'lumotlarni bir hazm qila oladigan darajada teran fikrlaydigan fazilatlarga ega bo'lish kerak. Mana shu narsalar talab qilinadi. To'g'ri, deylik, oliy ma'lumotli huquqshunos xodimlarimiz ko'p. Tergovchi bo'lish uchun boyiga etilgan sifatlar alohida rol o'ynaydi. Odamlar bilan muloqot qila olish, ma'lumotlarni tahlil qila oladigan bir qobiliyatlarga ega bo'lgandagina tergovchini haqiqiy tergovchi deb atashimiz mumkin bo'ladi. O'zini hurmat qilgan tergovchilar albatta o'zining ustida ishlaydi, bu bilimlarini boyitib boradi. Nafaqat jinoyat huquqi yoki jinoyat protsessual huquq, balki boshqa yo'nalishlarda ham bilimlarini oshirib borish kerak bo'ladi. Bir qiziq holatni men misol keltirishim mumkin. Ayniqsa haliga katta iqtisodiy jinoyatlar bo'yicha u yoki bu korxonalarda, ishlab chiqarish korxonalarida bo'ladigan talon-torojlar haqida gapirish mumkin. Toki shu ishlab chiqarish texnologiyasini, jarayonini to'liq bilmaguncha tergovchi tergovni qila olmaydi deydi. O'g'irlik qaysi yo'llar bilan sodir bo'ldi? Ishlab chiqarish jarayonida qanday bir xatoliklarga, hali bilib yoki bilmay shu xatoliklarga yo'l qo'ydi degan masalalarga javob topa olganda ishini masalan to'g'ri hal qilish uchun juda qo'l keladi. Demak, o'sha huquqshunoslikdan tashqaridagi bilimlarni ham, o'sha ishlab chiqarish bo'ladimi, texnologiyalar boshqarish bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi, shularni to'g'riga yetmaguncha ish bo'yicha adolatli qaror qabul qilishi o'z-o'zidan murakkab kechishi turgan gap. Haqiqatni aniqlash juda murakkab. Dalillarni to'plash, boshqa qilish. Agar qo'lingizda dalillar yetarli bo'ladigan bo'lsa, tergovchining ichki ishonchi, mana shu odam jinoyat sodir qildi degan bir xulosaga kelishga bir asos berayotgan bo'lsa boshqa. Lekin buni aybsizligini bila turib javobgarlikka tortishi bu bilmadim, bunaqa tergovchilardan qutulishimiz kerak bo'ladi. Tergovchi ish bo'yicha o'tayotgan gumonlanuvchini aybini isbotlab bera olmagandan keyin uni qo'yib yubormasdan boshqa iloji yo'q. Deylik, shunday bir fikr shakllanib qolganki, bu plan deydi, qamoqqa oldi, demak bu sudga ketish kerak, jazolanish kerak, boshqa. Yo'q, 3 oy tergov muddati belgilangan. Kerak bo'lsa uni yana uzaytirish mumkin. Toki o'sha ish holatlari har tomonlama to'liq aniqlanmaguncha buni tergov davom ettirib ketilaveradi endi. Tasavvur qiling. Jinoyat gumon qilinuvchini jinoyat sodir qilishda gumon qilinuvchini ushlash o'sha tergovni asosan boshlang'ich jarayoniga to'g'ri keladi. Lekin hali tergov qilinmasdan turib biz odamni jinoyat sodir qildi degan xulosaga kelishimiz mantiqan ham noto'g'ri bo'ladi. Mantiqan noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun tergov, shuning uchun har tomonlama tergov qilsin deydiki, qonunda bu qat'iy belgilangan.
jinoyat protsessual qonunchiligining prinsiplar darajasiga ko'tarilgan haqiqatni aniqlash degani. Toki gumon qilinuvchi keltirayotgan vajlarini atroflicha tekshirib chiqmaguncha, uni keltirayotgan alibi deydimmi yoki ishga aloqasi yo'qligi to'g'risidagi boshqa vajlar bo'ladimi, o'sha vajlari epidemiologiyasigacha tekshirilmaguncha yo tasdiqlab yoki uni inkor qilguncha baribir katta mehnat talab qilinadi. O'sha shu holatlar aniqlanmagan taqdirda buni bir tasavvur qiling, hatto prokuror ham ayblov xulosasini tasdiqlamaydi. Sud ham bu ishlar, bu toifadagi ishlarni ko'rmaydi. Chala tergov qilingan ishlar mana oxirgi yillarda oqlov hukmlari chiqib ketyapti. Sabab nima? Sabab o'sha to'liq dalillarni to'plashda deylik qonun talablari buzilyapti yoki to'liq tergov qilinmayapti. Haliga keltirilayotgan vajlar to'liq tekshirilmayapti. Provar natijada sud oqlashdan boshqa iloji yo'q. To ish sudga borib bu oqlanguncha shu qarorlarni tergovchi o'zi qabul qilib qo'ygani maqsadga muvofiq hisoblanadi. Aybi yo'qmi? Javobini bergin. Qo'lingdan kelmadimi? Isbotlash. Qo'lingni ko'targin. Uzringni so'ragindi. Qaytaga o'sha jinoyatni ochish metodikalarini chuqurroq o'rgangin. Deylik, mana butun respublika bo'yicha agar oladigan bo'lsak, o'sha jinoyatlarni ochish metodikalari shakllanib, har yil sayin shakllanib boryapti. Mana shu ilg'or tajribalarni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Lekin shunda ham nohaq birovni ayblashga hech kim yo'l qo'ymaydi. Oila bir taraf, ish bir taraf. Shu bilasmi, avvalambor tergovchini oilasi qo'llab-quvvatlamasa, bu ham juda murakkab. Masalan, oilasi qo'llab-quvvatlagandagina buni ishi maromida ketadi. Bir tasavvur qiling, hali tergovchi endi mana jinoyat protsessual qonunchilik talablarini oladigan bo'lsak, bir muddatlar bilan bog'langan. Shaxsi gumon qilib ushadingizmi? 48 soat ichida biz uni keyinchaligi haliga qamoqqa olish olmaslik masalasini hal qilishimiz kerak, ya'ni ehtiyot chorasini tanlashimiz kerak. 48 soatgina vaqtimiz bor. Bu tergovchini masalan boshliq bo'ldi, bugun kech bo'lib qoldi, uyinga borib domini ol degan taqdirda ham ish tashlab keta olmaydi, chunki vaqt chegaralangan, mana shu vaqt ichida keyingi bosqichdan o'ta oladigan darajada ma'lumotlarni to'plab berish kerak. Yoki mana 3 oy muddat belgilangan tergov ishlari bo'yicha. Ha, muddat kelib qolayotgan bo'lsa, hali tekshiriladigan ishlar ko'lami keng bo'ladigan bo'lsa, kechasi yotib olib bo'lsa ham ishlaydi deb. Uni hech kim majbur qila olmaydi hali uyinga ketgan dam olgan deb. Endi mana shu jarayonlarni tergovchining oilasi endi har holda his qilib, bilib, to'g'ri baho berib turgani albatta tergovchini bemalol ishlashiga imkoniyat yaratadi. Shuning uchun oilaviy masalalar, oiladagi bir muammolar boshqalari barobar ravishda, demak, ish bilan barobar parallel ravishda olib borish maqsadga muvofiq. Albatta, deylik, tergovchi bola chaqasi bilan bir dam olishga chiqmoqchi, bir qandaydir tadbirlarni o'tkazmoqchi bo'lsa, insonda endi bu ham rahbarlari bir buni qo'llab-quvvatlash kerak bo'ladi. Rahbarlari bunda imkoniyatlarni yaratish kerak bo'ladi. Agar rahbarlari shu tergovchiga o'zini farzandidek qaraydigan bo'lsa, albatta bu masalalar yechimini topib ketadi. Hech qanaqa murakkablisiz, hech qanaqa nimasiz. Endi oila bilan tergovchining faoliyati o'rtasidagi ziddiyat bo'ladigan bo'lsa, bilmadim, bu ham men masalan buni ijobiy baholamasdim, chunki toki tergovchini orqasida turgan oilasi buni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsa, bu narsani tergovchi his qiladigan bo'lsa, normal ishlashga imkoniyat yaratiladi. Shunga mana hozirgi ayniqsa yosh tergovchilar, yangi oila qurgan tergovchilar, shu qarindosh urug'lar bilan, yaqinlari bilan uchrashuvlar, rahbarlarimiz shunday talab qo'yapti. Uchrashuvlar qilinglar, sharoitni tushuntiringlar. Tergovchining ishini mashaqqatli ekanligini, og'irligini bir ko'rsatib berib, bir xabardor qilib turinglar. Had deganda telefon qilib qachon kelyapsiz, nega kech qoldingiz deydigan savollar o'rinsiz bo'ladi, chunki bu yerda qilayotgan ishi shu darajada muhimki, gohida o'sha kechasi bilan kunu tun ishlashga to'g'ri keladiki, provar natijada o'sha adolatni haq toptirish, adolatni masalan yaratishga qaratilgan bir faoliyat ekanligini tushuntirish kerak degan masalalar turibdi. Ommaviy axborot vositalari to'g'risida qonunimiz bor. Qonunda
Endi jinoyat ishlari bo'yicha ma'lumotlarni oshkor qilish masalasiga alohida to'xtalib o'tilgan. Teyada nima masala yotibdi? Ish bo'yicha ma'lumotni oshkor qilishga ruxsat beradi faqatgina tergovchi yoki prokuror. Jinoyat ishini tergov qilish sir hisoblanmaydi, lekin tergov siri degan bir ibora ko'proq ishlatamiz. U nimadan iborat? U ish bo'yicha to'plangan u yoki bu ko'rinishdagi dalillari vaqti soati kelguncha oshkor qilinmay turilishi. Bu endi tergov taktikasi, metodikasidan kelib chiqadigan masalalar. Endi bilasizmi, hali kitob yozish uchun ham endi qobiliyat kerak-da. Ma'lum endi hali harakat, tuzuqroq harakat qilib ko'rmaganman-u, lekin qanchalik qo'limdan keladi, kelmaydi degan masala bo'lsa, bir javob berishim qiyin bo'lsa kerak. Yozuvchilik juda mashaqqatli ish. Yozish mumkindir. Masalan, bir to'rtta bo'lgan voqeani masalan sal badiylashtirib, bu narsalarni yozish mumkindir. Lekin o'qigan odamni qalbidan joy ola oladimi, yo'qmi? Xo'ja ko'rsinga chiqarib yuborish mumkin, lekin bu odamni qalbiga yetib boradigan asar bo'lish kerak. Ana mashu haqida gap ketyapti. Men shu nuqtai nazardan bir jazm qilishim ozgina qiyin kechayotgan bo'lsa bordir endi. Mana uyda endi yozuvchilar bilan endi keldi ketdilar bo'lardi, ular bilan gaplashganmiz, ko'rishganmiz. Rahmatli Abdulla Qahhor haqida gapiradigan dadam ustozlar bilasiz endi. Shu kishi bir 3-4 varvoli hikoya yozish uchun pochka-pochka qog'ozni sarf qilar ekanlar endi. Har bir iborani bir maromiga yetkazish uchun buni 100 martalab, 1000 martalab boshqatdan yozgan vaqtlar bo'lgan. Endi hali suhbatlardan ham eshitgan jihatlarni aytyapman. Qarang, nima uchun bunday qiladi? Shu o'qigan odam ta'sirlanib ketsin, shuni yuragiga yo'l topay degan maqsadda qilinsa kerak endi. Mana asarlarini bir o'qib baho bering. Hozirgi endi bir yetishib kelayotgan yosh haligi havaskor yozuvchilarimizni bir asarini tasavvur qiling endi. Bu osmon bilan yerchalik farq qiladigan bo'lsa, nimada farqi? Ha, o'sha odamning yuragiga, qalbiga ta'sir qilish darajasi bo'lsa kerak endi. Endi bunaqa holatda mana shularga o'xshab yozuvchi bo'laman deyishimmi o'zi noto'g'ri bo'lsa kerak. Yozib qo'yish mumkin, qiyin emas endi, lekin buni boyiga darajasiga yetkazish, bu maromiga yetkazish qo'ldan keladimi yo'qmi, bu masala juda jiddiy endi. Juda jiddiy. Tavsiyalar albatta, hali men butun umr endi tergov sohalarida ishladim, ko'p kadrlar bilan ishlashga to'g'ri keldi, ko'p shogirdlarim ko'p. Tergovchilari bir toifalarga ajrata oladigan bir imkoniyatlarim bor. Agar gap shu tergovni haqiqatda aniqlash degan ibora bilan bir solishtira olganmiz, demak shunga yarasha tergovchi bo'lish kerak. Shunga yarasha o'zini ustida ishlash kerak. Shunga yarasha bir dunyoqarashga ega bo'lish kerak. Mantiqiy fikrlashga ega bo'lish kerak. Bu degani tergovchi zoti tinimsiz o'zini ustida ishlash kerak. Zamon o'zgarib boryapti. Shiddat bilan rivojlanib boryapti. Mana haligi axborot texnologiyalarini olasizmi? Telefonlarimizni olasizmi? Internet tarmoqlarini olasizmi? Bular orqali qancha-qancha jinoyat sodir qilinyapti? Bu texnologiyalar orqali qanchalar jinoyatlar ochilyapti? Bu bizning davrimizda yo'q edi degan. Lekin mana bu narsaga moslashish uchun ham shunga yarasha bilim ko'nikmalar bo'lish kerak ekan endi. Demak, xulosa tergovchi tinimsiz o'zini ustida ishlash kerak. Albatta, hamma narsa o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Har bir narsa nimagadir erishish niyat bo'ladigan bo'lsa, juda mashaqqatli mehnatni qilish kerak bo'ladi endi. Qiyin albatta. O'zidan o'zi bir natijalar kelib chiqmaydi. Buni tagida mehnat yotibdi. Mehnatdan, mashaqqatdan qo'rqmaslik kerak bo'ladi. Sabr qilish kerak bo'ladi, chidash kerak bo'ladi. Shunda nafaqat o'zining rahbarlari, hamkasblarini elni nazariga tushishi tayin aniq bo'ladi endi. Elni o'rtasida o'sha obro'ga ega bo'lgan xodimlarimiz, tergovchilarimiz ko'p, hurmatga sazovor bo'lgan, martabasi ulug' bo'lgan tergovchilarimiz mana mashularga tenglashga harakat qilish kerak bo'ladi.
juda qiyin bo'lib ketdi, juda oyligi kam ekan, albatta bunaqada ish yurishmaydi endi. Bu qiyinchilikka chidab, sabr qilib, mehnat qilgandagina buni ertangi rohatini ko'radi. Rohati nima? Rohati o'sha obro' e'tiborga ega bo'lish, martabalarga ega bo'lish. Ha, endi bunda xodimlar o'zidan, demak, rahbariyatni nazariga tushmasdan iloji yo'q. O'sha keyingi unvonlar, lavozimlar olishda ham mana aynan mana shu mashaqqatli mehnatlar asos qilib olinadi. Shuning uchun jadal oldiga qarab harakatlanish kerak, qiyinchiliklardan qo'rqmaslik kerak va har bir qiyinchilikni, har bir muammoni yengib o'tish barobarida ishni tashkil qilish kerak bo'ladi. Adabiyotchilar oilasida tug'ildim. Otam O'zbekiston qahramoni, adabiyotshunos olim Ozod Sharofiddinov, shu kishining farzandimiz. Akam, opam ham shu adabiyot, filologiya sohasida, opam shu filologiya fanlari doktori ilmiy dissertatsiyasini yoqladilar. Endi afsuski akamni ham, opamni ham umrlari qisqa ekan, o'tib ketishdi. Men endi yolg'iz qoldim endi. Lekin mani farzandlarim hammasi, ayolimdan tortib farzandlarim, uchala farzandim hammasi huquqshunos, shu sohaga kirishdi endi. Bu ham endi mani ishimga ta'sir bo'lsa kerak deb o'ylayman endi. Yana bir qiziq gap, dadam rahmatlini eslaymiz endi. Ishga endi joylashganimda bo'ldi, endi 3 yil o'tdi. O'qituvchilik qila olmaysanmi deganda men aytdim, dada, menga tergov juda yoqib qoldi. Juda hali meni hurmat qilishyapti, o'ziga teng bilib, o'sha rahbarlar ham, xodimlar ham teng bilib men bilan muomala qilishyapti. Prokurorimiz juda yaxshi bir fikrda, men to'g'rimda. Menga ish yoqib qoldi desam, ha, endi ertaga kech ishlanadi, kech kelinadi, vohli ketiladi. Bu ishing juda seni nima qilib qo'yarkan, charchatib qo'yarkan u. Yo'q, ma'qul bo'lyapti desam, keyin shu bir qiziq gapni gapirdilar. Bu hokimiyatni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolmagan. Qara endi, jiddiy gapda endi bu ham endi. U boyga aytyapsiz-ku, haligi aybsiz odamni qo'yib yubora olmaydimi, yo'qmi degan savolni berdingiz. Shunga bog'lab turib aytmoqchiman. Albatta, tergovchi o'zining fikriga ega bo'lish kerak. Hokimiyatni yoki kimni bo'lsa ham qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolmasligi kerak. Qo'g'irchoq bo'ldimi, bo'ldi, bu tergovchi sifatidan chiqib ketdi degan gap bilan barobar. Tergovchi qonun bilan hatto shunday vakolat berilyaptiki, bu kechayotgan jarayonlarga, dalillarga, deylik to'planayotgan dalillarga, nafaqat qonunga, nafaqat hali jinoyat ish hujjatlariga, balki ichki ishonchidan kelib chiqib turib baho beradi degan bir qoidamiz bor. Bu qoida qonunda belgilangan va mana hozir olimlarimiz, mutaxassis ekspertlarimiz mana mashhur prinsip, shu qoidani prinsip darajasiga, jinoyat protsessual qonunchiligining prinsip darajasigacha ko'tarishmoqchi. Ichki ishonch. Ichki ishlar idoralarining bironta soha xizmatlarida bunday yondashuv yo'q, faqat tergovda. Faqat tergovdagina buni ichki ishon. O'shaning uchun ham tergovga boshqa soha xizmatlari aralashmasin, boshqa davlat organlari aralashmasin, tergovchining fikriga bir qat'iy hurmat bilan qaralsin deydigan gaplar mana bejiz emas, hammasi o'sha ichki ishonchdan kelib chiqyapti. Provar natijada ichki ishonchiga ega bo'lgan tergovchi birovning qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolmaydi. Mana shuning uchun ham men ko'p yillar ishlay oldim va o'sha dadamni bergan nasihatlari boshqalarini rioya qilishga udasidan chiqdim deb o'ylayman.